Assalomu alaykum Comfort Stroyning obunachilari. Uzoq kutilgan yana bir Comfort Stroyning filiali ochilishini e'lon qilamiz. Comfort Stroyga Toshkentdan Kalikin firmasidan kelishgan. Shu Kalikin firmasi hozirda showroomimizda qatnashyapti. Akamdan bir qator intervyu olamiz. Aka. Assalomu alaykum. Biz Toshkentdan keldik. Xudo xolasa Comfort Stroy ochilishiga o'zimizda Kalikin mahsulotimizni taqdimotini o'tamiz. Inshaalloh premium master klassimizda ham har bitta mahsulotlarimizni, shu atachentamizni, art betonlarimizni, emulsiylarimizni ko'rsatishga keluvdi. Inshaalloh shu master klassimiz tugagandan keyin shu Comfort Stroy showroomida, do'konida inshaalloh bizning mahsulotlarimizni bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Bizning Comfort Stroyimiz ochilishiga nafaqat Toshkentdan, hamda Qirg'izistondan qizlarimiz kelgan. Ushbu qizlarimizdan hozir bir qator borib suhbat quramiz. Akam bilan birgalikda. Здравствуйте, добро пожаловать. Нагиля, как приехали? Все хорошо? Очень хорошо, все, спасибо. Отлично приехали. Проходите. Asosiy Jahongir akamiz taklif qilamiz birinchi o'rinda. Bu Kalikindan kelgan Qizlar aka. Assalomu alaykum hammalarga. Xush kelibsizlar. Hammalarni ko'rib xursand bo'ldik. Xudo xolasa Jahongir akam bilan hamkorlikda mana Jahongir akam mana o'zing shijoatni qo'lga olib, shunaqa ahd qilib yaxshi joy ochdilar. Inshaalloh hammaga manfaatli bo'ladigan umiddamiz. Bugun xudo xolasa o'rtoqlikda hammamiz bir-birimizdan kelishgan holatda bir chiroyli master klass qilamiz. Bu yerda mana ustozlar, akalar turibdi. Nima deydi? Hammani ko'r, hammadan o'rgan deydi. O'shaning uchun biza bilganimizni sizlarga, sizlar bilganinglarni ham bizga o'rgatasizlar. Mana City Master asosida Sunnatulloh kelgan ukamiz. Xudo xolasa eng birinchi bo'lib sizlarga atachentamizni, auramizni, eng legendarniy auramizni, ya'ni 8 fakturasini sizlarga ko'rsatib beramiz. Biz bilan o'zimiz bilan Toshkentdan Muslim Art Top kelganmiz. Barelyev, Rospes, Venetsiyankalarni ham yaxshi qiladilar. Xudo xolasa hammasini bitta-bitta ko'rsatib chiqarlar sizlarga. Pastdan keyin bu yo'q bo'ladi. Sababi nimaga? Kvadratni masalan berilsa, bu o'zingdan yoki 5 kvadrat dekorativniy joyga berilsa, beton art. Например, mana sariq rang, tilla rang urmoqchi bo'lsa, aytamiz. Gruntovkani ham shu rangga kalirovka qilib beramiz deymiz. Nimaga? Xuddi atachentdan qanaqa rang xohlasa, uni ham sal ochroq bo'lsa ham, ozgincha ochroq bo'lsa ham shunaqa rangga taqab qilib beramiz. Nimaga? Shunda baribir atachentda olib bo'lib boradigan narsasidir. Mana bu to'q, mana bu qo'sh. Mana shu och joylar Perlamotor hisobiga. Ko'rinda, perlamotor hisobiga ko'rinmasin. Beraman, baraka topkur. Qildim ketdim, soqqayni oldim emas deyman. Men 10 yil garantiya beraman. Gap so'zingizga, dagoringizga qaraydi. Misol uchun mana bu o'tgan savol beramiz. Abet, okey? Kulli abet olamiz. Toshkentda ham bor, bu yerda ham bor menimcha. Kulli abet olamiz, lekin tasavvur qiling, yarim kun keldingiz. Misol uchun 50 mingdan abet pul olasiz, lekin siz abetdan ish boshladingiz. Qanaqa hisoblanishi kerak? Yoki 11da keldi. 11da yoki. Bu klient haqini yeb qo'yish emasmi? Boshqa masalalar bor. Dagorda qilinadigan xatolik, muomala, misol qilgan xatosini tan olmaslik. Bu ustini qadrini tushiradi. Boshlab kelaverasiz, misol uchun oxirgi abet bo'lib qoldi yoki kimga telefon qilib qoldi. Oxirloqqa yedirib tashlaysiz. Yedirib tashlaysiz, qumini to'kib tashlaysiz, faqat rangi o'zi qoladi, tushundingizmi? Keyin o'sha urganingizda o'sha qum bilan bir xil bo'lib ketadi. Mana bu rangni yedirmasangiz, o'sha keyingi safar bor urganingizda to'qlashib ketib qoladi. Endi ozgina fokusinglarni mana bu materialimizga qarataman. Bu beton art degan materialimiz hozir hamma har xil nom deydi. Kimdir mikrosement deyapti, lishba qimmatroq deydi, kimdir art beton deyapti. Har xil ma'nosi bor. Bu aynan bizga fasad uchun ishlab chiqarilgan. Bu ne только fasad uchun, любой narsaga ishlatsa bo'ladi. Bu qotgandan keyin mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Elastikniy holatda bo'ladi. Bu devorda elastikniy bo'lmaydi. Devorda hatto toshga o'xshab turadi. O'zi asli mana bunaqa elastikniy holatda bo'ladi. Bu mikrotreshinalarni to'xtatish uchun. Elimga hamma yoqda zo'r chiroyli qilib beraman. Zo'r. Zачем? У тебя своя работа. Chalg'iyman.
chiqarib tashlayapti. Kvadrat joy 45 Чем больше мы ошибаемся, тем больше мы узнаем. Пока мы лично не ошибимся, смысла говорить, вот он ошибается, но с себя начните, как минимум, правильно это? Поэтому я еще раз говорю, ребята, давайте жить дружно. Все. Yetdimi bo'yiga? Mana shu joy Toshkentga borganingizdan ko'ra bu yoqqa kelganingiz yaxshi-da, do'stim. To'g'rimi? Toshkentda ham Firdavs gapiradi. Andijonda ham Firdavs gapiradi. Mana shu Firdavs Andijonga keladi. U sunnatulloh shu Andijonga kelib o'rgatadi. Shunaqa. Prosta qulaylik bo'lsa, ustalarga yaqinroq. Endi mana bunaqa narsada hozir vaqtinglarga qaraymiz. O'qishga jarayonga vaqtinglarga qaraymiz. Holatinglarga qarab turib to'g'rilanadi. toshni rangi shu rang. Ha, ham bo'ladi. Endi shotkada bersa, bu zari bilan o'sha chelakni narxini sepishda bitta ko'rsatdik. Hop, ketdi bismillah. Mana yerdan boshlaymiz. Agar ramkali joy bo'ladigan bo'lsa, birinchi tegini sepib olish kerak. Nimaga desanglar, agar tepadan boshlasanglar, ramka quruq bo'ladi-yu, changi pastga tushib, shakli aniq qilib qo'yadi, changi qilib qo'yadi. Agar pastdan boshlab olsanglar, tepadan tushgan chang erib ketaveradi. Imulsi turibdi-yu. Всем привет! Мы приехали сегодня в город Андижан из США. Сегодня было очень познавательно. Встретили нас очень тепло. Было все на высшем уровне. Как вам понравилась Каликин продукция? Здравствуйте, мы приехали к вам из Кыргызстана, из города Ош по вашему приглашению. Спасибо большое, хотим поблагодарить вас. Встреча была очень продуктивной, интересные позиции. У вас очень много интересной, хорошей работы, ручной, кстати. Познакомились с мастерами. Очень много хорошей, полезной информации. Спасибо большое. Вот здесь за подарочки. Здесь у вас, по-моему, и от галереи, и еще какие-то здесь. Как у нас? Да, вот спасибо большое. Хотим еще раз сказать за ваше гостеприимство. Как наш шоурум? Шоурум прекрасный, очень красиво. Все понятно, где какие цвета, что представлено. Молодцы. Так держать. Ну, развивайтесь, конечно, еще вам много-много хороших, благодарных клиентов. Здравствуйте всем! Мы приехали из Кыргызстана, и нас встретили очень тепло, красиво. Вам спасибо большое. Этот вечер мне очень понравился. Желаю вашему магазину процветаний, больших успехов. Хочу, чтобы тут было очень много благодарных клиентов. Мы уже сюда приедем дизайн-проектом с этого города. Да. Спасибо вам всем. Danagiy notmapasda shpagilovkalar bor. Zo'r shpagilovka. Chunki ular ham texnologiya, Germaniya, moshniy finishlar. Endi bu yerda bizda afzalli tarafimiz bor. Promixda nima desangiz, bu yerda aytilmagan fasadli shpagilovka bor. Hech qaysimizda yo'q fasadli polimer shpagilovka. Promixdan boshqa. Vlagostoyka bor. Vlagostoyka. Suvga chidamli hammomlar, oshxonalar, mana bu
oynani chekalari bo'ladi-yu, nima deydi oynani chekalari? Откосlarga qilsangiz, nam keladigan joylarga zo'r turib beradigan shakl. Bizda ine finishni o'zi to'g'ri xil. Masalan, boshqa firmalarda bitta finish bo'lsa, bizda yumshoq, qattiqroq ustani xohishiga keladi. Kimgadir qaysi udobli bo'lsa, shu udobstvo bizda bor. Auzubillahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Shu yerga kelganlarni hammanglarga kattakon rahmat deymiz. Shunchalik hurmat qilib kelganinglar uchun hammanglarni kasbkoringlarga, oilanglarga Allohim baraka bersin. Hech qachon aziz boshinglar yerga qoqilmasin. Har doim shu qilayotgan ishinglarda yuzinglar yorug' bo'lib, shu halol kasb orqali qilayotgan ishinglarda yuzinglar yorug' bo'lib, farzandinglarni, ota-onani rohatini ko'rib yuringlar. Hammanglarga tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatchilik tilaymiz. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. hammanglarga rahmat. Aka, bizni Comfort Stroy'imizda, shu showroom ochilishimizda taassurotlaringizni bir gapirib bersangiz. Taassurotlar o'ta go'zal, o'ta dahshat bo'ldi, bomba bo'ldi. Jahongir akam aytayotgandi, o'zi bomba bo'ladi deyotgandi, aytgandek bomba bo'ldi. Xudo xolasa mana ochildi. Ustalarga tavsiya qilamiz. Xudo xolasa hamma mahsulotlar bor, mana yangiliklar, bombalari keldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Andijonga kelib, Comfort Stroy'da master klasslar o'tkazib berdinglar, mana kattakon rahmat. Shu master klassda biz ustalarimiz qatnashib, master klassimiz qanaqa o'tdi? Master klass zo'r, qiziquvchan ustalar ko'p. Oxirigacha diqqat bilan o'tirishdi. Bunaqa master klasslar qilishlarni tarafdoriman. Bunaqa filiallar ko'p bo'lsin, ishlar rivojini bersin, Promix ko'p sotilsin. Xullas, andijonlik ustalar o'sib, yaxshi pul topib, ishini cho'tki qilib yursa xursandmiz. Sizlar shu narsaga yordam bersanglar bo'ldi. Rahmat sizga kattakon. Mana Andijonda dilleri bo'lgan Promix akamiz ham shu yerda edi. Shu akamizdan Promixning master klassi qanaqa o'tganini hozir tafsilotlarni so'raymiz. Aka, master klass qanaqa o'tdi? Assalomu alaykum barchaga. Zo'r bo'ldi, ko'nglimizdagidek bo'ldi. Avvalambor rahmat shu ustalarga vaqtini ajratib kelganiga va magazinning egasi Salohiddin aka va Jahongir akalarga bizni uyushtirganiga minnatdormiz hammasidan. Mehmonlar keldi, Kalikimda akalar. Ularga ham katta rahmat. Ko'nglimiz to'ldi. Qanaqadir narsalarni o'rgandik, bir-birimiz bilan gaplashdik. Chiroyli bo'ldi, rahmat. Bizda nafaqat Promix hamda Toshkentdan ham Kalikimning boshliqlari kelgan. Ular bilan hozir master klassimiz qanaqa o'tganini mutlaqo intervyu olamiz. Aka, master klassimiz qanaqa o'tdi? Master klassimiz xudo xolasa biz kutganimizdan-da a'lo darajada bo'ldi. Nimaga unaqa deyapmanki, o'tirgan insonlar faqat eshitmadi. Bizlar bilan bahsga kirishib, ya'ni o'sha mahsulotni haqiqatda o'rganishga kelganligi bizga ko'rindi-da. O'shaning uchun to'g'ri desam, o'zim ham rosa maza qildim. Hamma bilan gaplashib, boyaga aytgandek, Qirg'izistondan kelgan mehmonlarimiz bu yoqda ulardan yaxshi zo'r fikrlar chiqdi. Ularni ham eshitdik, lekin sizlar ular bilan bahsga borishinglar, tushuntirishinglar, menimcha u mijozlarimizga ham, ustalarimizga ham to'g'ri keldi degan umiddaman. Lekin sizlarda o'tgan master klasslarga o'zimiz ham guvoh bo'ldik, zo'r bo'ldi. Sizlarga ham kattakon rahmat. Shunaqa master klassni tashkillashtirganinglar uchun, shunaqa chiroyli shinam joy ochganinglar uchun. Xudo xolasa barcha Andijon shahridagi ustalarni, ya'ni yaxshi narsa xohlagan klientlarni Comfort Stroy do'koniga taklif qilamiz. Kim yaxshi sifat xohlasa, Comfort Stroy har doim xizmatingizga tayyor. Aka, siz bilan ishlayotganimizdan g'oyat rahmat. Xo'p, bilan.